Birodarlar, buni qaranglar, qani. 6 yu 4, akalar, ataga 32 000 ekan. Hozir salon keldik за компанию, просто ko'rish, shunaqa havasim ketdi, akalar. 32 000 ataga, buni qarang. Moshinaku bu, tayyor toychoq. Qani, вид сзади. Moshinalarni задница siga juda qiziqaman, bilasizlar-ku. Mana, akalar, bu chetidan полностью оклейка qilingan. Bu endi БУ, 604, 800 ta почти o't kuchi bor ekan. Короче, bismillahi rohmanir rohim. Ana, akalar, как вам такое? Как тебе такой, Илон Маск? Tesla, Tesla nima u? Qaranglar buni, moshinaku bu. Bay bay bay, saloncha, lyuk, hamma narsa bor, akalar. Komfort ham bor, tezlik ham bor, hamma narsa bor. Короче, nima kerak sizlarga, birodarlar? Короче, за компанию просто moshin ko'rishga keldik. И bilasizlarmi, уже nechinchi marta shunday bo'lyapti, kimdir chaqiradi-ku просто за компанию moshin ko'rishga boramiz и bir reys qilib kelganimdan keyin bitta moshin sotib olamiz, akalar. И zo'r, akalar, yana за компанию keldik, niyat qilib qo'ydim, может, yana bitta reys qilib kelsam, bitta Dodge kutsaman, akalar. Hech narsa deb bo'lmaydi-ku, niyat qilganlarga esa inshaalloh.